Ortiqcha mablag'ingiz bormi? Yetimga bering. Yetimga bering, qiynalganga bering. Allohga bergan bo'lasiz. Alloh turganda kimga olib borib beryapsiz? Bechoraga bering, yetimga bering, Allohga bergan bo'lasiz. Qiynalib qarz so'rab muhtoj bo'lib qolganga bering. Lekin unaqa mozorlarga borib, shayxlarga borib, har joylarga olib borib, nima kerak bor sizlarga unaqa ishlarni? Alloh buyurganmi, payg'ambarimiz buyurganmi? Bu shaxsga sig'inishga olib boradi sekin-asta. Ortiqcha mablag'ingiz bormi? Yetimga bering. Yetimga bering, qiynalganga bering. Allohga bergan bo'lasiz. Alloh turganda kimga olib borib beryapsiz? Bechoraga bering, yetimga bering, Allohga bergan bo'lasiz. Qiynalib qarz so'rab muhtoj bo'lib qolganga bering. Lekin unaqa mozorlarga borib, shayxlarga borib, har joylarga olib borib, nima kerak bor sizlarga unaqa ishlarni? Alloh buyurganmi, payg'ambarimiz buyurganmi? Bu shaxsga sig'inishga olib boradi sekin-asta.